Assalomu alaykum. Magazin 138 YouTube kanalimiz obunachilari, boshlang'ingiz xayrli, barakatli bo'lsin, Xudo xolasa. Bugun sizlar uchun zo'r yangilik bilan chiqyapmiz. Videoni maksimal oxirigacha ko'ring. Iloji boricha yaqinlar, do'stlar, jo'ralar yuborib tashlaymiz. Nechun desa ular ham yangiligimizdan bexabar qolmasin. Hurmatli mijozlar, Xudo xolasa bugun, ya'ni bozor kuni 20 aprel yangi kuni klientlarimizni xafa etib yuboramiz, Xudo xolasa. Sizlar uchun zo'r yangilik bilan chiqyapmiz. Hurmatli mijozlar, ko'rib turgan расцветка ni xohlagan birsini xarid qilsa, плюс yanında bir dona prizi bor. Bu narsamiz lekin aytilmaydi, sir. Faqat bir kun buyum bo'ladi. Bemalol kelib, shuning uchun tezlashib xarid qilib qolamiz. Hurmatli mijozlar, hammasi sizlar va siz aziz подписчик larimiz uchun bo'ladi. Xudo xolasa, gen klientlarimizni xafa etib yuboramiz. Hammasini ko'nglindagi bahodan ham arzon qilib qo'yibmiz, Xudo xolasa. Kommentariyadan ham o'z savol takliflaringiz bo'lsa, bemalol yozsangizlar bo'ladi. Lokatsiyamizni yana bir qator tushuntirib o'taman. Hurmatli mijozlar, lokatsiyamiz Urganch buyum bozori 3-qator 138-magazin bo'ladi, Xudo xolasa. Dafada 3-qator deb yozilib turgan yo'lak bo'yicha 138-magazin, Xudo xolasa. Pastda telefon nomerlar qo'yaman, доставка bo'yicha ham arqayin to'g'ri telefon olaversa, доставка miz Urganch shahri bo'yicha бесплатный bo'ladi. Viloyat tumanlari BTS pochta orqali, Xudo xolasa, chiqarib yuboramiz. 12 viloyatda mavjud, hurmatli mijozlar, доставка miz. Kostyum shimlarimiz bizada, bilasizlar, 1 yoshdan tortib to 101 yoshgacha mavjud. Asa hammangizni magazin 138 ga kutib qolamiz, kelaverasizlar. Videomiz sizlarga foydali, manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Videomizni qo'llab-quvvatlash maqsadida va keng tarqalish uchun bir like bilan zo'r nazar bilan bir komment yozish yoddan chiqmasin. Asa hammangizni magazinimizda kutib qolamiz.